Wasikasbaurende, Eihaun Ot kereke, siz faqat opera aytmay. Xo'p. Faqat men opera aytaman. Siz eshitganingizni birovga aytmang, xo'p? Aziz tomoshabinlar, MTV Show'ning bugungi mehmoni operamiz kelajagi Shirin Mamatova. Boshladik. Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar. Yurtimizga oqshom cho'kdi 20:00 MTV show sizni xonadoningizda. Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar. Yurtimiz mehmonlari, barcha bizni uzoq va yaqinda kuzatib o'tirgan aziz yurtdoshlar. Sizlarning xonadoningizda yana bir bor MTV show ko'rsatuvi taqdim etamiz. Shu yurtimizga oqshom cho'kdi deymiz u dostan. Mana ertalab uyqudan turgandan keyin ishga boramiz. Xo'sh. Ertalab mashinangizga o'tirib shaharga chiqqanda nima his qilasiz? Nima his qilaman? Birinchidan ertadan kun siydi bu ma'lum narsa. Lekin sizni bilmadim, men ertalab mashinamga o'tirib ishga ketayotganimda soat 8mi-kin, 9mi-kin shuning orasida o'z-o'zidan kayfiyatim ko'tarilib ketadi. Nimaga? O'zimizni shaharimizni ko'ribmi? Hay yashang. Har kuni siz bir yangilik bordi. To'ppa-to'g'ri, hozirgi kunda ayniqsa. Ha, meni nazarimda shahar hokimiyati birdan yo'g'e. Toshkent shahri birdan uyg'onganda edi. Yangiliklar hali, yangi chiroqlar, har xil g'alati o'rindiqlar hali, yangi uslubdagi chiroqlar, ana atirgulga o'xshab ochilgan chiroqlar birdan paydo bo'lib qoladi-da. Shunaqa. Mana o'zimizning xalqlar do'stligi maydonidagi bayrog'imizni ko'rdingizmi? Gap bo'lishi mumkin emas, lekin bor. Shaharni xohlagan burchagidan ko'rinadi shu bayroq. Ayniqsa shamol bo'lib tursa. Ayniqsa gangani mo'sindagidan shuna chiqsangiz to'g'rida juda chiroyli ko'rinadi. Ulkan bayrog'imiz xilpirab turdi. Bilmadim endi, aql o'rgatmas, shunaqa bayroqni ko'paytirish kerak. Ko'paytirish kerak. Shu bayroqqa qarasam odamda vatanparvarlik hissi yanada oshadi. To'ppa-to'g'ri. Mana ko'chalarimiz asfalt bo'yotdi, chiroyli. Endi musulmonchilik asta-astada. Sekin-sekin bo'yotdi hozir tomoshabinlar. Qani asfalt bo'yotgani deganlar ham bor, lekin sekin-sekin hammasi joyiga kelyapti. Haqiqatan. Mana o'tkir aka, qarang-da. Men Turkiya davlatiga borganimda kemasiga chiqamanmi? Misol uchun metrosiga chiqamanmi? Taksisiga chiqamanmi? Hamma yerda haqiqatan ham o'sha aytganingizdek bayroqlari bor-da. Aniq bayrog'i qaysiligini yodlab qaytib kelasiz-da bir qaptaga borsangiz ham. Mana bizda ham shunaqa bayroqni ko'paytirish, shu ovqatxonalar bormi, boshqasi bormi, menimcha-da. Men masalan, mana mashinamda bor bayrog'im bilan, hali gerbimizni bunda ochib qo'yganman. Maqtamay. Ko'pchilikda bor. Ana svetofor kelib to'xtaganingizda olib kelib 5 ming so'mdan sotadi o'sha bayroq. Mana hozir 10 ming so'm bo'pti. Sal oshirishdi. Yo'q, men aytaman, bu vatanparvarlik ruhini ko'taradi odamda. Yo'q, kerak. Yaxshi. Yurtga mehr muhabbat oshadi. Endi ko'chalarimiz keng chiroyli bo'lib boryapti degandek, bir kecha ma'lumotni o'qib qoldim. Chexiya davlatini Praga shahrida bir ko'cha bor ekan, do'ston. Ko'chaning kengligi, kattaligi qanday deb o'ylaysiz? Juda ham kichkina ko'cha ekan. Trotuarda. Yo'q, taxminan mana shunday ko'cha ekan. 70 sm ekan ko'chaning kengligi. Odamgami? Odamga? Ha. Agar ikkita odam ro'para kelib qolsa, yonlamachasi o'tishga. Yo'q, sig'mas ekan o'shanda ham. Yo'q. Ha, shuni oldini olish uchun ko'chani u boshiga ham, bu boshiga ham svetofor qo'ygan ekan. U boshdan siz kelasiz, qizil yonib turgan bo'lsa, meni poylab turasiz, bu boshda qizil manga yonsa, men sizni o'tkazib yuborishim kerak. Odamga-ya? Odam zotga. O'shaning uchun o'zimizni shahrimizdan qo'ymasin, o'zimizni vatanimizdan qo'ymasin. Ko'chalarimiz keng. Eng muhimi, MTV show muxlislari hamda biz boshlovchilarni ko'nglimiz keng. Ana shunday keng ko'ngil bilan MTV ni boshladik. Marhamat.
Xo'sh. MTV'ni boshladik. Mani jonim ketdi doston. Hali u chetelli, hali bu chetelli yangiliklarni aytaver. Nima o'zimizda yangilik yo'qmi? Tiqilayotdi o'zimizda yangilik. Mana hozir yangiliklardan boshladik. Biz taqdan maydalashmadik. Agar har bitta jabhaga kirib chiqsangiz, o'ho-ho qancha yangilik. Ko'milib ham ketasiz. Svetoforda turgandek tutib turishibdi hali ham, qizilda turishibdi. Ko'k yoq borish kerak. O'zimiz yangiliklardan gapiraylik. Gapiring. Yaqinda ijtimoiy tarmoqlarni hammamiz kuzatib boramiz va ijtimoiy tarmoqlarda bir rasm tarqadi o'zimizniki. O'zbek yigiti, kuyov bola ya'ni. Xo'p. Va o'zbek qizi, kelin bola. Xo'p. ZAGSdan o'tish, ya'ni nikohni qonuniy ravishda qayd etilishiga hali kortejda qilib borishyapti hozir. Endi kimlagadir xalaqit qilinadi, bir xil paytda oshirib borishadi. 2-3 ta mashina bo'lsa mayli, 20 ta, 30 ta mashina bo'lib ketsa g'ashizga tegadi. Ana shuni o'rniga traktorga minib ZAGSga ketayotgan yoshlarni ko'rdim men. Qoyil. Bu bilan qiziqib, kim ekan bu yoshlar, qayerda ekan, nima ekan deb qiziqsam, u traktoringiz bola ekanmi? Yo'q. Yo'q. Men ham shunaqa deb o'yladim. Sirdaryoda. Sirdaryoda kelin bilan kuyovni traktorni hamma yoqqa sharlarni qo'yib, gullar bilan bezatib, albatta oldin bir yuvalib, tozalab, moyini almashtirib olib, salarkan o'rniga benzin quyib olib. Traktorni xuddi zavoddan chiqqanday yangi qilib, ZAGSdan o'tgan kelin kuyov boribdi. Men ham xuddi shunaqa deb o'yladim. Balkim kuyov traktorchidir, balkim yer haydar. Rahmatli ustoz san'atkor Hojiboy Tojboyev aytganday, traktorchilarning hurmati baland. Hurmati baland, to'ppa to'g'ri. Yo'q, uni aksi bo'lib chiqdi. Kelinni otasi kuyovga qattiq shart qo'yibdi. ZAGSga meni qizim uylanadigan bo'lsang, ZAGSdan o'tishga traktorda borasan debdi. Aqlli odam ekan. Qiziqmi? Endi uyog'ini aniq yozilmagan ma'lumotlarda balkim qaynatani kuyovga rahmi kelgandir, ortiqcha xarajat qilmasin pulga degandir. Yo'q, alo, chet el mashinalarini olib kelsa bizni tekis ko'chalarimizda yaxshi yurib ketmasin deganmi? To'kilib tushmasin deganmi? Oliy ma'lumotlilarni olib chiqib tashlab, PTUni bitirganlarni olib kirib qo'yapti qaraydi-ku, o'shanga o'xshab. Balkim. Xo'p, mayli, bizga farqi yo'q. Traktorda boradimi? Jiguli Moskvichda boradimi? Menga esa aravada bormaydimi? O'zingiz nima deb borgansiz masalan, qani? Eng muhim yoshlar baxtli bo'lsa bo'ldi. O'zingiz nima deb borgansiz? Ha, endi biz davrimizda endi bunaqa mashinalar qayoqda edi endi? Ya, hop, chaykada borganmisiz hech bo'lmasa? Yo'q. Nima deb borgansiz? Ya, chaykaga pulim yetmagan. Nima deb borgansiz? Ya, Volgada oddiy mashinada borganman. E, aldab olsang. Vertolyotda borganman, bo'ldimi? Ha, ana. Ko'rdingizmi? Hamma o'zini to'yi zo'r bo'lsin deyuradi. O'tgandan keyin g'ash keladi, nima kerak bor, deyuradi. U odam mu anaqasida bo'ldi, shular to'y qilib olsin. Hayotda bir marta bo'ladigan voqea demoqchisizda. Albatta. Mah. Xalaqit qilish kerak emasdi. Men boshqa fikrdaman. Nimada borsa borsin, oila mustahkam bo'lsin. To'ppa to'g'ri. Baxtli, avvalo baxtli bo'lsin. Bir-birini sevsin. Boshqa gap bo'lishi mumkin emas. Mana baxtli insonlardan yana bittasi. Samarqandda 40 yoshli abituriyent bu yil 17 yoshli qizi bilan birgalikda hujjatlarini institutga topshiribdi. 40 yoshli odam qizi Tushunmadingiz-a hozir? Qizi bilan birga institutga topshiribdi. Ha, o'qib beraman. Aniqroq ma'lumot. Samarqandlik Anvar Bekmurodov kelajakda o'qituvchi bo'lishni orzu qiladi. O'zi 40 yoshda, lekin kelajakda o'qituvchi bo'lmoqchi. Endi savol tug'iladi, nima uchun bu odam, ya'ni Anvar Bekmurodov 40 yoshgacha o'qituvchi bo'lmagan? Endi vohli uylangan bo'lsa kerak balkim. Vohli uylangan bo'lsa kerak. Farzandlarni tarbiyasi bilan shug'ullanib turib, endi mana qo'l bo'shaganda o'qib balkim kimlagadir farzandlarimizga dars bermoqchi. Qutilib demoqchisizda? Ha. Yo'q, hali qutilmagan bolalardan. Eshiting. U 1995-96 yillarda Samarqand Davlat Universiteti SAMDU. Xo'p, qisqartilgan huquqshunoslik fakultetiga, so'ng 5 yil davomida shu universitetning tarix fakultetiga, keyin 2 yil Samarqand Davlat Arxitektura qurilish institutiga, 1 yil Samarqand Davlat Qishloq xo'jalik institutiga. 2011-2017 yillarda esa SAMDUning, ya'ni Samarqand Davlat Universitetining musiqa fakultetiga o'qishga kirish uchun hujjat topshirib, har safar imtihondan yiqilgan. A, yiqilgan, shuncha joyda o'qigan deb o'ylanma. Shuncha joyda o'qib kelib, endi kiryaptimi deb o'ylanmanman. O'tgan 23 yil mobaynida faqat 6 marta hujjat topshirmagan xolos. Ya, qoyil, gap bo'lishi mumkin. Qarsa chalib qo'yinglar. Gap yo'q lekin. Hech ani orqaga
خیت میدیگه آدم اگر لدی خاکی خاطر شنگن جایی نوز بستن ایلایم آمدیزی بیرسم مرشی سفر کرب کتین ایلایم داستان جام 17 یل هم از ده طلبه بولیش که حرکت قلب کرگن او بو یل هم اخش که خجت تاب شرده خایل مستز بو یل هم کرا آمدیزی 2018 چید یعنی اند معلوم بولد اند معلوم بولد ایلایم بو یل کرب کتین سیزگه این یخش نیتلارم اند بو یل زیرک بستن تاب شروه qizlari bor yollarda 18 yashar qizlar bilan birga ota bola bittingizga topshirishyapti. Bitta kursga. Ha, bitta fakultetga. Kursdosh bo'lib yurishadi ota bola. Biz ularga omad tilaymiz. Endi shuncha yil topshiribdilar. Endi domlalar sizlar ham ozgina insof qilinglar. Sal mundoq qilib yuboringlar endi. Albatta. Endi 23 yildan beri topshirar ekanlar hujjat. Omad, omad tilab qolamiz. 23 yil ichida nechta talaba bitirib chiqib, qancha odam ustozlik maqomiga erishib bo'ldi. To'ppa to'g'ri. Xo'sh. Ana shunaqa gaplar o'zimiz yurtimizdagi yangiliklar edi bu aziz tomoshabinlar. Biz studiyamizga mehmon taklif etganmiz va mehmonni chaqirishdan oldin bitta reklama ko'raylik. Ana shunaqa gaplar. Maza qilib reklamani tomosha qildinglar. Reklama bu yaxshi narsa. Savdo sotiqni yurg'izib yuboradigan vosita filmcha. Biz bugun studiyamizga yana MTV showga mehmon taklif etganmiz va bugungi mehmonimiz Shirin singlimiz. Ajoyib qizaloq. Zulfiya mukofotining sovrindori, yaxshi opera ustasi Shirin Mamatovani kutib olamiz. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Chinoy, xush kelibsiz. Qadamlaringizga hasanat. Choyga qaraysiz. Rahmat. Sizni studiyamizda ko'rganimizdan juda ham xursandmiz. Xush kelibsiz. Rahmat. Choyga qaraysiz ham qarab o'tirmang, iching bo'ladi. Choy ichishim beriladi. Suhbatimiz qizib ketib, yana tomog'ingiz qurib qolib. Ya, ya. Operashlar qanaqa o'zi? Tomog'ini xollab-xollab turadimi? Ha, ora-ora. Va shuni dostondan so'rashga necha yildan beri uyalaman-da, Shirin. Endi o'zimizniki mana. Tuxum yutsa ovoz yaxshi yuradi deydi. Bor gapmi yo'q bu yo'lda? Unaqa emas. Nega? Bu hazil. Ustoz san'atkorlar demak shuncha yildan beri noto'g'ri ish qilishgan ekan. Yo'q, unaqa qilmaydi hech kim. Tuxumni ilitib, to'rtta tuxumni yutsa ovoz. Hey, bo'ladi. Yo, yo, yo. Qanaqadir kuch berishi mumkin, balkim, lekin ovozga aynan 5 minutlarga anaqa qiladi, tomoqni yumshatadi bo'ldi. 5 minutga? 5 minutlarga. Bitta qo'shiq 3 minut, 4 minut orasida aytib oladi, bo'lmaydi buni. Yo, endi operada shunaqa arena bor-ku. Endi 8 minut ham aytadi, qanaqadir bir. Teskari qarab yana ketib yutib oladi. Yo. Sahnaga olib chiqib qo'yibman. Hech tuxum yutmagansiz. Yo. Undan ko'ra o'sha mashqlarni bajarib, tomoqni qizdirib, tayyorgarchilik qilib yetgan yaxshi. Ha, yaxshi. Mandagi bor ma'lumotga qaraganda Shirin Mamatovani dadasi. Ha. Qo'llik bilan mana eshitganman. Yig'ishtir estrada pestradagini. Kapeyka hammasi. Aynan o'shaning uchun kirganmiz, adezlarni xohishlari uchun kirganmiz. Dadamni xohishi bo'yicha kirganman. Aynan mana shu konservatoriyaga o'qishga kirayotganimda estrada yo'nalishida o'qimoqchi bo'lganman. Keyin dadamlar yo'q, estrada aytmaysiz, opera aytishingiz kerak. Yo, dadangiz bilgan ekanlar-da sizda shu operaga iqtidor borligini. Albatta, endi o'qituvchilarga ko'rsatgan, shu qizim mana shunaqa opera aytsa bo'ladimi deb so'raganda, ular ham ha deganda. To'xta, endi mana shu yerda bunday hali qo'l to'rimizni tortib turasiz. Nima uchun birdan dadangiz qizim operachi bo'ladi degan? Demak, siz Andijonda, hovlida yurganda, hovlimi dommi? Hovli. Hovlida, katta hovlida yurganda, eshikda. Demak, qanaqadir ovoz bilan opera ijro etgandi Shirin, to'g'rimi? Birinchi ana bu Sara Brightman degan shularchi bor. Juda ham mashhur dunyoda. Andrey Bocelli bilan duet aytganlar, ana Conte Partiro Time to say. Bemalol qattiq aytib. O'shani ijro qilishgan. Shularni Las Vegasda bo'lib o'tgan konsertini ko'rgandik.
Shunda ular opera ijro qilgan, juda ham bir chiroyli konsert bo'lgan. Shundan keyin dadam qizim shunaqa operachi bo'ladi deganda havas qilgan. O'shanda Toshkentga olib kelib, konservatoriyaga borib, o'qituvchilarga aynan mana shu akademik vokal yo'nalishidagi o'qituvchilarga olib kelgan. Shu qizim eshitib ko'ringlar, opera aytsa bo'ladimi shu qizim deganda ular ham ovozimni eshitib ko'rib, endi raspetkalar qilib ko'rgan. Baxtga qarshi xa deb qo'yishganlar ham deydi. Kelgan bo'ldi. Ichingizda nima degansiz? Yo'q, estrada aytadi, estrada aytadi. Kelgan xa deganda unchalik bir dadam rostdan ham shu operaga o'qishga kirishim juda ham xohlayapti deb o'ylamaganman o'sha paytda ham. Kelgan o'qishga topshirayotgan paytimda yo'q, estrada aytmay operada o'qish degan. Juda ham xafa bo'lganman to'g'risi, sababi operani hech kim eshitmaydi, yoshlar eshitmaydi, umuman meni hech kim tanimaydi. Aytmayman opera, estrada aytishim kerak, shunda mashhur bo'laman, hamma meni shunda taniydi deganman. Lekin endi majbur o'qish yo'q, shuni xohlayapman degan dadam. Dunyoga tanilasiz shunda degan dadam. Kegan rahmat deys menga, estrada bo'lmaydi, yo'q degan. Hozir rahmat dedingizmi? Dedim. Demak, Shirin mana o'qishdan kelgan 1 yildan kelgan rahmat dedim. Ota-ona hech qachon yomonlikni ravo ko'rmaydi farzandiga. Yo'q, yo'q. Yomonlikni ravo ko'rmasligi u bir taraf. Shirin Mamatovani otasi demak, uzoqni ko'ra bilgan. Uzoqni ko'ra bilgan. Mana hozir estrada xonandasi bo'lganda shu o'zimiz O'zbekiston tanir. Tanirmidi yana meni? Ha, tanirmidi hali savol. U ham tanirmidi, chunki raqobatdosh ko'p. Chunki juda ham ko'p estrada xonandalari hozir. Ha, operachi bo'lsa mana dunyo taniydi. Qarang, mana shu yoshda operachilarimiz o'zi ko'p emasda o'zi. Qo'l bilan sanaydigan darajada-da. Lekin Shiringa qoyil qolish kerak, baribir estradaga bir o'zini urib ko'rdi. Yodgor Mirzajonov bilan duet qildi. Yo, o'tdi ham baribir operani emasini aytganda. Opera aytilgan. Yo, o'sha ovoz ishlatilgan, boshqa qilingan, lekin o'sha estrada xonandasi bilan birga hamkorlik qilindi-da. Yo, to'g'ri, to'g'ri. Yodgor bilan qo'shiq aytishganda bir Buxoro shahrida yurgan edik. Biz universitetda bo'lgan. Universitetda tadbirda yuribmiz birgalikda. Yodgor bilan ikkalalari o'sha qo'shiqni aytishadi. Aynan yangi chiqqan paytda. Endi bular opera aytadilar u endi. Biz estradiklarni baribir ovozimiz operaga yetmaydi-da endi baribir. Undan tashqari ayollarning partiyasi baland bo'ladi-da. Haligi aytgan joylar qo'shiq yoqib qo'ygan-da bizaga xullas. Orqadan eshitib turamiz-ku, har kuni repetitsiya bo'ladi-ku, qayta-qayta. Eshitib yodlab oldik-da u jurlarni, ashurlarni-da. Ulug'bek Rahmatullayev o'rtog'imiz bilan hazillashib turib, qaylarga bora. Ay, u shu tepaga ketadilar-ku. O'tki ovozimiz yetmaydi-da ulug' bilan kelamiz. Ulug' ari joyini aytadi. Qaylarga bora aytsa, men deb qo'yaman. Qaylarga boray. Uchta jalib qo'yamiz o'rniga. Video ham chiqqanida o'shanda tarqalib ketgan. Lekin videolar qilib chiqarib yubordik Ulug'bek bilan kelamiz. Hazillashib. Ya chiroyli qo'shiq bo'lgan lekin. Ha, chet el opera ustalari bilan hali unaqa baxtga muyassar bo'lmadingizmi opera kuylashga? Yo, endi ko'p ko'rishganman, kuylaganman. Kimlar bilan ko'rishgansiz? Anna Netrebko bilan ko'rishganman. Bu dunyodagi eng mashhur hozirgi kunda. Eshitgan. Kelgan Qozog'istonda mana Astana shahrida shows konserti bo'lib o'tgan yilda Astana opera teatrida bo'lib o'tganida parad sopran bo'lgan o'sha yerda biz har bitta shows davlatida bittadan soprano ovozli qiz kelgan. Shunda Xitoy, Qozog'iston, Qirg'iziston, O'zbekiston, Tojikistonlik opera xonandalari kelgan. Shular bilan birgalikda ashular ijro qilganmiz. Bittasini bitta xirgoy qilib bering. Eshitsin shuni, ko'yni xotirjam bo'lsin. Traviata operasidan Zastolniy qo'shig'i bor. Bu juda ham dunyoda mashhur ashular. Uni lekin duetda ijro qilinadi. Hozir o'zim ijro qilib beraman. Mayli, mayli. Травой, травой собрали видели темпом я чокондо. Тут фолия, фолия нель мондо, чо ке нон е пьячер. Годия фугачи рапидо, иль гаудио дель аморе, я фьорки наши море, не пью си по годи. Godiamo, cinvita, cinvita, non fuor vedo
cento lusigne. Spektaklda ham shunaqa ijro qilinadi. Bu nima uchun zo'r ijro etyapti? Partnyor zo'rda. Partnyor. Partnyor zo'r. Albatta. Mana hozir o'zingiz nima deganingizni bildingizmi? Operani ijro etish uchun til bilish kerakmi, kerak emasmi, Shirin? Tushunish kerak. Hop, siz o'zingiz tushunasizmi? Albatta, biz asar o'rganayotganimizda o'qib chiqamiz. Bizda tarjimasi ham bo'ladi, albatta. Notada misol italyancha yozuvlari bo'lsa, tagida tarjimasi bo'ladi. O'shuncha har bitta so'zni bilib aytamiz. Fransuzcha bo'lsa ham tarjimasi bo'ladi. Hozir siz tushunib yetdingiz, hali unda urushtirgan joyingiz hozir ana nima? Spektaklda xuddi shunaqa bo'ladi. Ha, shunaqa urushtiradigan joyi bor, ha? Misol, chet elda sahnada ham shunaqa anaqa bakallar bilan Shirin Mamatova Alisher Navoiy nomidagi O'zbekiston Davlat akademik katta teatrida ishlaydi. Spektakllarda qatnashasiz-ku, to'g'rimi? Ha. Ana o'sha Traviata. Unda hali qatnashganim yo'q. Hozirgi ariya qatdan edi? Shu Traviata operasida. Unda qatnashmagansiz? Yo'q, hali qatnashmaganman, lekin mana shu ariyani, ashullarni aynan biz konsertlarda ijro qilamiz. Ha, ha. Sababi bu spektaklda hali qatnash azgina ertaroq. Qaysi spektaklda qatnashasiz? Hamsa spektaklda qatnashganman. Shirin rolini ijro qilganman. Xo'sh, ana o'zingiz bilan. O'zim. Ismi jismiga monand. Ha, zo'r. Hozirgi kunda Maysaraning ishi operani o'rganyapman hozir. Oyxon ijro qilaman. Undan tashqari rus spektakli bor, Tsarskaya nevesta degan, shuni Marfa rolini ijro qilishim kerak. Marfa Vasilyevna. Ha. O, Marfusha dedi. Marfani. G'am bo'lsa-ga ne hojat? Qoyil, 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 qoyil. Lekin operani ijro etish uchun alohida tilni o'rganish. Yo, italyan tilini endi ozgina bilamiz, baribir. Ko'pchilik biladi opera xonandalari italyan tilini aynan. Doston aka, yaxshimisiz degan nima deyiladi italyan tilida? Esimda yo'q. Come va? Qalaysiz degan. Le parzan che mi sia domi dosi. Come va? Doston yaxshi biladi italyan tilini. Albatta yaxshi bilaman. Padarlanat bedanaga suv olib kelgin degan deydi-ku. Bedanaga suv berdi. Qalaysiz degani, ko'rmayapsiz. Qalaysiz degani. Lekin estradada qo'shiq kuylab ko'rish niyat bormi, yo'qmi? Yo'q, hozir yo'q. Oldin endi boshida operaga o'tganimda o'qituvchilarim umuman estrada aytish mumkin emas degan. Sababi nafas yo'li, umuman postanovka boshqacha bo'lar ekan. O'shunda estradani hozir o'qiyotgan paytingda ijro qilsang, endi hozir operani o'rganyapsan. Na estrada na opera bo'lib qoladi, o'rtada qolib ketasan degan. Umuman estrada ashula ijro qilma degan. Mumkin emas degan. Hozirchi. Hozir endi mumkin. Hozir aytsiz bo'ladi, to'g'rimi? Hozir aytsam bo'ladi, lekin o'zimda xohish yo'q. Ha, ana ko'rdingizmi, ustozlar o'sha o'qish paytida 4 yil 5 yil davomida quyib yurib etmaydigan qilib qo'yadi. Yo'q, hozir o'zim uncha xohlamayman. Mehr uyg'angan operaga. Operaga, ha, ko'proq mehr uyg'angan. Endi eng nozik savol. Shirin Mamatova mana otasini yo'l yo'rig'idan chiqmasdan opera san'atini shu puxta egalladi, mana dunyoga chiqib yuribdi. Bo'ldi, shu savolni bermasangiz ham javob bera olinglar uje. Tushundilar nima deganingiz? Yo'q, boshqa savol. To'y qachon shundan keyin? Ha, o'zi o'shani aytaman. Bilmadim endi, xudo xohlasa endi. Yo, yaqin kunlarda bo'lib qoladimi? Yo, kunlarda emas endi. Bu yil. Balki bu yil, balki keyingi yil boshida. Nasib qilganda. U ham otangizni aytganlari bilan bo'ladimi? Misol uchun. Estradaga kirma. Operaga kirdingiz, xo'p dedingiz. Ha. Masalan, otangizga. Endi aqlli qiz otasini, onasini gapidan chiqmaydi. Yo, to'g'ri-yu. Endi baribir ko'ngliga ham qarash kerak. Tanlashda demoqchimisiz? Ha. Yo, tanlashda dadam o'zimi, qizim aqlli. Mana shu o'zi endi katta bo'lib qoldi. O'zini fikri bor. Shunaqa men ishonaman dedi. Qizimga ishonaman. Kuyov bilan tanlasangiz ham dostonga o'xshagan bo'lmasin, xo'pmi? Xo'p. O'tkir akamga teng bo'ling. Xo'p. Men o'zim dadangizni bir ko'ray, kerakli gaplarni o'zim aytib qo'yaman. Bo'ldi, gapi yo'q. Ha, lekin u ham opera san'atidagi inson bo'lsa-chi? Yo'q. Orzudagi shahzoda qanaqa? Umuman san'atdan san'atkor bo'lmadi. Nega? Bilmadim. Ha, yaxshi ko'r san'atkor bo'lsa. Xo'p, endi qarang. San'atkor bo'lmadi-da, masalan-da. Siz tanladingiz, misol uchun bittasiga ko'ngil qo'ydingiz.
او ارتکه سیزگه اویلن زده او پیر ایت میگسن ده سن مدیس یا یا او ندمید ها انا کردیز مو یا او یم بارده یا او ندمیده ده تویدازی کلیشیلده داستانه که کلیشیلده کلیشیلگن حال ده نتریوش که بارو زکس دارم اون توکنده کره بازشون اقلام چرون ایچی دیگه سکی آرزولار بیقه چکیات تلی ریجیلر بیقه چکیات تلی کره بازشون اقلام دمک علی تویدازی غرب ممرکتلند خاطبز دیم خلی شوات ده براش نکانترکت دیده براش نکاک کانترکت بولدی وشن اقلام یخشی دیمو کمپتور زور بولد مله دیدی مله دیدی که اوزی یک کسان دیدی تو ری تو رم دیدی که شیام تو آه تو رم بود دیدیم ها بولور دید تو پتر نه اوی خبر ات را کیو نم بولش نه قطعی نظر یخش انسان چرا سن بختی بولی خدا خالصه یخش فرزند لبیرسن شیرین اوپرانه اخلاقیت کلر ایشتاده سنت یخش چند کلر ایشتاد همه میش دور می ده تورس نه چیه عین خسمنه بالجالر اوپرش می محل کرمه گم من 6 یشار 7 یشار بالانه یوق فقط اوپر اشتمن دیگن اولوغ بی رحمت اللی پی اشتمن دیده داستان باید اللی پی اشتمن دیده تلپار ری ایتده لیکن اوپر اشتمن دیگن بالانه کرمه گم کنین ام تیوی شو ده بگن بر برلش خلیلیک بالالرگه اوپر سنتنه ترغیب قلمز رازم استس؟ رازم مرحمت عزیز تماشابیلر ام تیوی شو نین سخنسی ده اوزبیک اوپرا سنتانه بطور دنیاگه ترغیب خلقت کن. اوزبیک اوپرا سنتین کلچکی بولگان. کلچکتیا اولوغ سنت کار بله من دنبی یاد کلیان شیرین مامات وان زندگی تقریبی تمام. شیرین، بله لرگه اوپرا ن ترغیب خلیش میس کرک. بله لرمز بلدگان شیر لر من اسیز گه بر نیشت هست. شیرین اوپرا یونالشته اجرا کنیسیز خازم. 3 دقیقه نوزده بالانی میگیست که اوپرا سنتان خوب قویشمیز کره شیر کات تماز بالا جالر تل دایت لدگن شیرلر خلوش بلا دیگن ایزم باش دیم با مثلا کت تک قوغر چوغم نداشا یب قویب ده کب کشا ایندن ما قلمز دختر نچا قرمز الو الو دکتر جان بزده بیت کسل بار اونین یاد قوغرچاق فامیلیاس قوینچاق براو براو حاضر بالالر ایتا دیگن شیرم اوپیراده یومان جرین لما سکرم بیمان هم دنیا دی اتسیز بولده اینو قطعا بلو ترکن ما دوت کنیز ما اوپیرادن درس بیرگم من ایلگرم مشگم نام براق آیاقلر آقیم شاق کروت یاتده راس خورک آتده مین بخچگه بارگنده میو میو قلده آه یوم امست یوم امست نه یخشه چه تیلگه بارم میو میو قلده دسیز اوله او دیده میو میو دواته دیده قرنگ دیده یخشه دی کت تک که انگیسه داده خورمن اشکه بارمن منو کتری آقا بری قنه قصدم مونه قصدم اشکه بارگندم شبال آقدم یا آماز هاش بالا جالر بالالر اوپیرست قلعه سلگه یاقی یفته ما بزگه یاقی یفته مثلا بار بیانه شیر یعنی بیده کت تک آفتاب چقده آلم گه یگره باردم خالم گه خاله خاله کچه بیر خالم دیده او تر تیر خیلی تری اوشتنه خیلی تری اوشتنه آخر نم؟ آخر دیگه خطار خیلی ترلش گریده اشلیت بگم خاله خاله کچه بیر خالم دیده او تر تیر آن این دو خارسیلر. گیاه بولش میکنم. عزیز تماشابیلر، MTV شونین صحنه سیدا، اوپرامز نین یلدزه، اوپرانین کلچگی بولگان سینمز، شیرم مامات ویدا، شیرخان. شوند یک هفته صحنه دا. خوشگلر اجرا کنید دا. گیاه البته گل دستلر سیدا، بولشی کرک. خارسیلر. تشریفیز دم باشیم زاسمان گیتی. سال بولین سلامت بولی. عزیز یورتاشلر بزیس اندیلر بله. خیلی مشمس. کیگی فرصت دادن دکمه We'll be right back.
sevgilim.